O'zbek xalqi. Mana barchangizga aniqli taniqli bo'lib kelgan Mahmudjon Xudoynazarov mana bugun bizning xizmatimizda. Marhamat, Mahmudjon kuylang ovozlaringiz 7 mahallaga yetsin. 7 mahalladagilar yugurib to'yxonaga kelsin. Kelmaganlar esa Mahmudjonni ko'rmadim deb aromonda o'tib ketsin. Marhamat. Xush kelibsiz mehmonlar. Yana bir bor ko'rishgandan xursandmiz. Marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Yomg'irlarda muncha güzel bormasa kuz maktabimda hammadan güzel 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 edin Rano Rano qishlog'imda güyo bir g'azal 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 edin Rano aylana yuzim Rano daftarimni orqasiga sevaman deb yozib qo'ygan kim Rano partalarga rasming chizib darsam qochib har kun shoshib darvozangga gullar sochgan kim kim maktabimda hammadan güzel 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 edin Rano Rano qishlog'imda bir g'azal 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 edin Rano aylana yuzim Rano